Bu qiz qichqiruvchi o'rmonda yolg'iz tunab qoldi. Buyuk Britaniyadagi Daring o'rmoni ko'proq qichqiruvchi o'rmon nomi bilan tanilgan bo'lib, mahalliy aholini aytishiga ko'ra, Angliyadagi eng ko'p arvohlar yig'ilgan o'rmonlardan biri ekan. Bu qiz esa shahar shovqinidan qochib, mana shu o'rmonda chayla qurib hordiq chiqarishga qaror qildi. Voqeaning boshida bu o'rmon hech qanaqa o'zini qiliqlarini ko'rsatmadi. Keyin kech tushishi bilan u atroflarni aylanib keldi va ovqatlanib uxlashga yotdi. Bu vaqt davomida u atrofdan qanaqadir noodatiy ovozlarni eshitsa-da, bunga unchalik e'tibor qilmadi. Lekin eng qizig'i, u butunlay uxlab qolgunigacha umuman g'alati va qo'rqinchli ovozlarni eshita boshladi. Boshida bu ovozlar oyoq kiyimdan kelganga o'xshasa-da, undan keyin eshitilganlarini hech qanaqasiga tasvirlab bo'lmasdi. Bu voqeadan keyin u qo'rqqanicha quyosh chiqishini chaylasini ichida kutib o'tirdi. Atrof yorug'lashgandan keyin esa u shu zahoti avtomobiliga o'tirib o'rmondan chiqib ketdi. Bu qiz tajribali sayohatchi va kemper bo'lsa-da, u bunaqa holatga birinchi marta duch kelibdi va bu holat unga juda ham kuchli ta'sir qilgan ekan. Bundan ham qiziqrog'i, mana shu qizni o'rnida siz bo'lganingizda, mana shu ovozlarni eshitganingizda nima qilgan bo'lardingiz? O'zingizning fikringizni kommentariyada yozib qoldiring va keyingi videolarda ko'rishguncha